Bozdu. Pul topar maşinalardan Lada, Largus. Haligi Özbek halkı bu eşek maşinalarını deyip koyardı. Çünkü bu 7 adamda alıp, tomiga 800 kilo yüklü alıp, kemige arkasiga 2,5 tonnalı Perceptor'dan tortib keta oladigan maşina. Rossiya'dan, xullas uzoq yo'llarga odam tashib, haqiqiy mehnat qiladigan mehnatkash maşinalardan Lada, Largus 2019 yılı ishlab chiqargan maşina. Ko'p maqtab yubormadimmi? Uttali 5-10 so'm berib qo'ygan ammo rasa maqtayapman. Xolis, xolis insonmiz biz. Xo'p, buni yurgani qancha aka? 180. 180 so'm yurgan mashinaning kreskalari qayerlarida? Top toza aka. Top toza, qanaqasi? Gazi. Gazi 4-chi pakelda 23-da qo'yildi aka. 23-chi yilda qo'yilgan 4-chi pakelini propan metanmi? Metan. Metan. Xarajat chiqmi yo'q deyapsiz a? Balonlar yangi. Qancha yur dedingiz buni? 180. 180 so'm yurgan. Balonlar yangi, xarajat yo'q, xudo xolasa. Nech pul so'rayapsiz mashinaga? Bu ham berilgan aytib qolaman. 13 mingga beramiz. 13 mingga berib yuboriladi. 15 mingga deyapdingiz, 14 ham deyapti. 13 mingga naqqa beramiz. Dehqondan mashina. Barter variant qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa nima qiladi? Faqat naqqa sotiladi mashina. Qaysi nomerga telefon qilishadi? 99lik 80 30 97 ga telefon qilib bog'lana olasiz. Salonlarni ko'rsatib qo'yaman. E'tibor berasizlar, balonlari yangi holatda, kreskalarini toza deb aytib o'tishdi. Yuqorida tom bagaj, tom bagaj ham o'sha zavodskoydan ekan, ko'rgan bo'lsanglar, mana shu nimagacha kelgan. Hozir buni tortishyapti, hozir mashinagacha tortishyapti, tom bagaj ham juda uzundan tortishyapti. 18 tepasiga. 18 tepasidagi kobalt bo'ladigan bo'lsa, barter qila olamiz deyapti egalari. Egasidan bo'lganligi uchun e'tibor berasizlar, mana shu o'ngib ketgan chexollar bilan olib chiqibdi. Agar buni pardoz qilib mehr berib olib chiqsa, yana ham go'zallashib ketadi mashina. Xo'p, mana xullas 7 ta bitta orqasini ham ko'rib qo'yamiz mana. 7 ta mestalikdan, agar sizlarga ham ko'ringan bo'lsa, 3 qator o'rindiqli 7 ta mestalik Largus. Gazi 4-chi pokoleniya metan deyapti. Aka nechtalik qo'ygansiz metanda? Bitta 65-talik, bitta 30-talik. Jami 95'te bo'ladimi? Qancha yurasiz bitta to'ldirib olib? 300 euro oradi daniga. Bu Vesta motor bo'ladimi? O'sha rossiyski Vesta motor. Ma'qul kelsa nomerlarni aytib o'tdik, telefon qilib bog'lana olasizlar. Kokondan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz ham 18-yilgi Largus. Bundan oldin ham 18-ini ko'rsatgandik. Aka, buni yurgani qancha bo'ldi? 203 ming yurgan mashina. Gaz qanaqa? Metanmi, propanmi? 4-chi pokoleniya propan. Hozirgi kunda ham metan yo'qligida ham propanni qo'yib xizmat qila oladigan sharoitda. Dokument propanda. Dokumentan propan. Kraskalari qanaqa buni? Toza. Toza deng. Xarajat chiqim yo'q mashinada. Motor hadoboy zo'rmi? Zo'r. Nech pul so'rayapsiz narxini? 12 ming kam bor. 12 ming kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Nech pul beryapti bozor aka? Naqdga kelishamiz. Naqdga kamaytirib beriladi, telefon qilishsiz agar. Variantga. Variantga ham bera olasiz. 3 to'rga qo'yib bera olamiz. Telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik 044 8114 ga telefon qilish oradi. Bozoringizni bersa. Demak 24 soat onlayn telefon qilish olsin deyapti. Hujjatlari ham shu yerda. 18 200 mingdan oshiroq yurgan Lada, Largus egalaridan o'shancha bes pardoz chiqqan. Dehqondiki. Dehqondiki. Ha, orqalari ham. Aga, bu zavodskoy 7 ta mestalikdanmi? Dehqondiki deyilyapti mashina. Zapas balon bu yoqqa olingan, buni o'rniga tayiga propan tabletka balon qo'yilgan. Uchala qator o'rindami joyida. Bu zavodskoy 7 ta mestalikmi? 3 qatorli. 6 ta mestalik. 6 ta mestalik deyiladimi? 7-chi shopper bo'ladi. 7-chi shopper bo'ladi. Bo'ladi. Yopildimi? Bo'ldi. Aybi mana shu. Nima bu? Orqaga yurganda meni oldingi egasi. Sepilganmi? Mana yetdi, yo'q, mana shu yerda o'zi. Rektovkami? Rektovka. Sepilmagan. Sepilmagan rektovka. Gaz nechtalik? Gaz 52-talik. 52-talik chiqqanmi? 52-talik propan. Propan. Ukraina balon. Ukrainaning baloni bitta to'ldirib olib, nechta necha kilometr yurasiz? 600 yur. 600 yur yurasiz. Yaxshi ekanda. Endi bu tezlikka qarabdi. Qanaqa yurishiga qara. 60-70 yursangiz, 670 gacha yurdim. 70'den kere asıl kopayalım. 500, 550'lik. Pazarız versin. Lada Largus'ta yan geçe körünüş dediğinizi bilesler. Moşnalar yılda yılge
ko'rinishini o'zgartirib boradi zavod salon tomonidan. Bu ham o'sha Lada Largusda yangicha ko'rinishdagisi. Largus Cross deb qo'yadi-yu. 22-yil maka bu. 22-yilgi mashinada qancha yurdingiz aka? 28 ming yurdingiz. Hech qancha yurmayapsiz bular. Daniya yarasa ko'p yuradigan mashinalar-u. Hop, ikkita old oynagi elektron. 28 ming yurdim deyapti egalari. Cruise control bor ekan, Vestalarga o'xshab. Multimedia sistemasi bor rulida. Radnoy Bluetooth magnetofon, 4-chi pakelini gazi ham bor ekan, ikkita sidenasi qiziydi ekan. Bu X-Ray arki bilan bir xil ekan bu yog'i. E'tibor berasizlar. Bari Lada kompaniya bittada VAS. Sovus tugmalari bu yoqda. Aka zavodskoy 3 qatorli mi aka bu? Mana bu yoqda. Nargilar ustadan balarroq mi aka bu? Yo, bir xilmi? Bir xil bo'lsa kerak. Mana shu zavodskoymi tom bagajlari ham? Gazi qanaqa aka buni? 4-chi pokoleniya. Zapas baloni bu yoqda. 30-talikdan nechta qo'ygansiz? 3-ta. Metan. Ha, metan. 90-ta metanga. Qancha yuradi aka? 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya. 300 dan oshiqroq yuryapti. 300 dan oshadi-da. Bu Vesta motor bo'ladimi? Vesta motori. Traselarni toza deyapsiz. Ha, traselar. Xarajat chiqmi yo'q? Yo'q. Shunda minsa bo'ldi. Nechmi so'rayapsiz? Yozda 19 ga bermoqdi, hozir 18.5 so'rayapti. Berib yuboramiz 18.5. 18.5 so'rayapsiz. Yana ichib-ichib savdo qilib o'tib bera olasiz. Savdo kelishaveramiz. Telefon nomer beramizmi? Aha. Ayting. 519 99 deydi. 99 deydi. 519 36 51. 36 51. 51 ga telefon qilish oradi. Bozoringizni bersin. Qayerda mashinasi? Hujjatda muammo yo'q. Qo'pon deydiki-da. Qarog'onda mana 3 ko'prik tumanida. Pul topaman deb olib o'z mashinani. Pul topaman deb olib o'dingiz. Ha, yo'q, zarurat bo'ldi, sotyapmiz. Ha. Endi narsa olaylik, yetmayapti. Bo'lar. Pul topaman deb olgan? Yo'q, demoqchiman, pul topadigan mashina deydi bu. Pul topishga olingan mashina. Bilaydigan mashina ekan, zo'r mashina ekan. Do'stlar, Inamarka mashinalaridan, Inamarka deymiz endi bizdan chetdan kirib kelgan mashinalarni, Kia Carnival, yangicha ko'rinishda, insonsiz oldin ham bitta o'tib ko'rsatamiz, hozir egalaridan ma'lumot olamiz. Aka, yil necha dedingiz buni? 21-yilgi Kia Carnival. Bu aka haligi koreyski variant-a. Biz bergan qilib 150 mingda o'zimiz bergan qilib minib keldik. 160 ming bo'ldi probeg. 9 ming kilometr minib keldik, 8700 kilometr. Salkam 9000, 8700 kilometr minib keldinglar o'zingizlar. 160 ming umumiy probeg mashinani. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskasi mayda chuda qangilari qilingan ama qirilgan taksi variantida mi taksiga chiqqan bo'ladi. Koreyada taksi qiladi bular. Ha. Hali strashni keltmasi yo'q. Uncha-muncha nimasi bor. Petnolari bor. Hozir bu benzinligi maga? Zavodskiy propan ham benzin. Ha, zavodskiy propan ham benzin yuradi mashinada. Tayyor propan gazlari nechtali ekan aka baloni? 72 tali. 72 tali propan balon. Bitta to'ldirib olib, xabaringiz yo'q qancha yurishda? 650 yuradi. 650 yuradi. Mana shu savlatiga. Bu zavodskoy 7 ta mestali ham 9 talidanmi? 9 tali. 9 taligidan bu. Xo'p, nechmi so'rayapsiz mashinaga? 33 ming so'ralishi kelishiladigan joyi bor. Barter variantga ham savdo qila olasizmi? Telefon nomer bering. 91-li. 201. 22-25 ga telefon qilib bog'lana olasizlar. Anjonda bitta ko'rib qoldim, u ham shunaqa yil yangiroqdan edi. Shunaqa o'zi uzun mashina, yana bunga prisep yasatibdi. 2,5 metrli prisep yasatgan, o'zi uzun mashina, yana prisep ham turadi, chunki bu asosan uzoq yo'lga uzoq yo'lga yurishga mo'ljallangan mashina, o'shuncha bemalol prisepingizni ham tortaveradi, oldan ko'rinishi e'tibor berasizlar. Yangicha ko'rinishda hozir bular yildan yilgacha ko'rinishi boshqasi o'zgarib boryapti-yu. Saloniga e'tibor berasizlar. Chiroyli svet, 160 ming yurgan monitor, avtomat korobkalari mana 3,5 obyomlik, ham benzin, ham zavodskoy propanlik. E'tibor berasizlar akkumulyatorlariga. Uni hozirlarga bu yoqlarni ham yengil ochib ko'rsatamiz. Eshiklari. Elektropaket, e'tibor berasizlar. Elektropaket. Bu yoqlari kapitanskiy o'rindiq, e'tibor beringlar bu yoqlariga ham. 4-chi qator o'rindiqlar. Orqada 4-chi qator o'rindiq, orqaga 3 ta ola olar ekan, yosh bolalar bo'lsa 3 ta olsa
Bu yoqqa 5 ta, bu bilan 7 ta va 9 ta mestalik deb to'g'ri aytib egalari. E'tibor berasizlar bu yoqlarni ham. Buni o'tirib olsak ko'rsatib qo'yaman mana. Bu yoqda 12 voltlik USB port telefonlar quvvatlash uchun mana ikkita USB orqa signallari ham bor bu narsa. Signallarni qizdirish knopkachasini ko'ryapsizlar bu yoqda. Ko'rib turganlar eshikni ochish knopkachasi. Eshik ham knopka orqali ochiladi, ham ruchka orqali ochiladi. Va bu yoqda e'tibor berasizlar chiroqlari va e'tibor beringlar bu narsalarga. Klim kontrol bu yoqdan boshqariladi. Xohlasangiz oyog'ingizga, xohlasangiz boshqa konsertga, pechka deb bu yoqdan orqa passajirlar uchun ham boshqariladi. Eşiği de bu ruçkadan taşkara, bu ruçkadan taşkara, bu knop korkar gibi yapsa bu arada elektrik paket. İşlerde ucu bitti knop kabına. Yapılı yaptım o şimdi. Zavatskoy propallik. Balonlar hem yangi holatdayken fakat zimni balonayken. Razmerini sonra gelirler 18 razmerli. Kia kampanyası işler çıkardıken diska balonda. Orkada sensörün idatçıları. Tepeye tepe etmedi mi? Bu zaten zavatskoy kamerası. Açılar mı yok? Torç gelin mi? Orqaga yordam qilish kerak ekan. Xullas mana 4-qator o'rindig'i mana shu. Temaydi? 4-qator o'rindig'iga e'tibor beringlar. Bundan foydalansanglar ham bo'ladi, foydalanmasanglar ham bo'ladi. Buni yotkizib qo'yib, bu 3-qator sizdan yana ham orqaga sursa, bemalol o'sha kapitanskiy o'rindig'ida nima deydi, qulay tarzda ketadi odamlar. Buni yotkizib qo'yib, yukxona sifatida ham foydalansanglar bo'ladi orqasini. Xullas juda ham komfort, qulayligi zo'r mashina, oilaviyga ham, uzoq yo'lga ham, taksiga ham zo'r mashina. Koreyani o'zida bu mashinada taksi qilishadi. 33 ming deysizmi, 32 ming deysizmi? 33 ming kelishiladigan joyi bor. Nomerlarni video avvalda aytib o'tdik. Qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Aka, benzin tanlamayotganmi? 80 ham qo'yib ko'rdinglar? 15 ta yaqin 80 qo'yib yuboraman. 80 da ham bemalol harakatlanaverasizlar, muammo yo'q. Çünkü atmosferli motor bular, bu turbin emas. 3.3 obyomlik. 3.5 deymi bu? To'g'ri, necha ham bo'ladi. Demak, salkam 3.5 obyomlik atmosferli motorda. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoriga yana yangi ko'rinishdagi elektromobillar kirib kelibdi. Bundan oldingi bozorda ham bir boshqacharlarni ko'rsatgandik. Har bozor kelsa yangilik bo'lar ekanda. Xullas, yangicha ko'rinishdagi e'tibor berasizlar, bir yangicha ko'rinish, yangicha fason. Lekin bo'y bastan mashina Tracker 2 ko'ryapsizlar. Tracker 2 dan baland turibdi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, Tracker 2 dan balandroq. Bizi Damas'ta o'rniga ekanda bu, faqat o'rindiqlar soni bir qatorga kamroq Damas'tan. Xullas kira qilaman, taksi qilaman degan odamga ham choradigan variantdan ekan, chunki hozir orqalarini ko'rsatib qo'yaman, juda ham keng ekan. O'tirib, odam chiqib tushishiga juda ham qulay ekan mashina. Aka, bularni ma'lumot qaysi mashinani berib qo'yaramizmi? Xullas mana shu bitta yaqindan ko'rib screenshot qilib olasiz, hamma ma'lumoti yozilgan. Cavallo brendi. Cavallo? Cavallo degan brend ekan. Xullas mana u ekan nomi Cavallo. Buni balon 15 millimi? Xo'p, to'la vazni 880 kg, maksimal tezligi 110 va bu yoqda 200 km yuradi deb ma'lumot berib qo'yishibdi. Bizda O'zbekiston sharoitida 200 yurmasa ham 150 yurmasa kerak-a. Yozgi kunda yuradi. Yozgi kunda 200 ham yuradi deb aytib o'tishyapti. Mana shu 15 likmi aka, kichikroq shaklimi bu? 15 ekan mana shu balon bo'lsa. Diskasi katta, nimasi pastroq ekanda, shuning uchun. Faqat kichikroq ko'rinyapti, lekin 15 lik ekan. Mana salon. E'tibor berasizlar, kojinni chexolda. Juda ham bir boshqacha, voy, buni ko'ringlar do'stlar, mana shu tarpetkalarini. Monitorchasi, tablochasi va bu yoqda tarpetkalar yetib olib, past juda ham. Juda haqiqatdan qulay ekan, aytib bitta bar kerak ekan bu mashinaga. E'tibor berasizlar, Scorch Stone'ga mana bunaqa joystick deb qo'yadimi? Xullas, mashina avtomat, bu yoqda telefon quvvatlash uchun USB port bor ekan. Bu yoqda o'sha pechka konditsioner ham bor ekan, mana ko'rib turganingizdek. Xullas, mashinada multimedia sistema yo'q ekan, prosta qo'yib qo'yilgan ekan. Aka, bu prosta qo'yilgan, bu ishlamaydi. Konditsioner bormi lekin? Konditsioner bor. Konditsioner pechka bor. Chiroqlarni bu yoqda yoqib o'chirish, ekorejim ham bormi unda aka? Mana qaranglar, ekorejim bor ekan do'stlar, ishlaydi ekan bu mana. Ishlaydi. Xo'p, chiroqlari, boshqasi. Haqiqatan aytib o'tdim-u, kiraga juda ham qulay mashina, keng ekan, eng muhimi keng. Mo, yana ham oyog'im yetmayapti menim bu pedallarga. Buni yana ham bu yoqqa tortsak agar, hozir orqasini ko'rsataman sizlarga. Mana oyog'im qara. Qaranglar qanchalik orqada surilgan, hozir orqa qatorini ko'rsatamiz sizlarga. Ay,
e'tibor berayotgan bo'lsangizlar, Kia'dan shunga o'xshagan model kirib keldi yaqinda. O'shanga juda ham o'xshaydigan, hozir eshigini ochib, keyingi mashinaga tegib ketmasa, agar o'tiraman, kengligini qaranglar, qanaqa key. Hozir o'tirib ko'rsataman sizlarga. Qo'j o'rindiqlar va o'tirdim-a men, qaranglar. Joylashgandagi bu joyni qaranglar, qancha joy bor. 2 qarichga yaqin joy bor ekan bu yerda. Ancha juda ham keng, haqiqatan salon. Buni yana orqasiga jicha qo'yib turib, 3 qatorlik qilib qo'yadigan mashina ekan, 2 qator qilib qo'yibdi. Aytib o'tilgandek, kiraga juda ham qulay ekan. Ammo 3 kishi qiynalib o'tirishi mumkin, lekin bu yoq tomoni juda ham keng ekan. Mana shu tekis mana qanday joylarga ham e'tibor berasizlar. 3 kishi ham bemalol keta olamiz. O'zbekcha Damas'da ham 7 ta oladigan joylariga 10 ta ham bosib yuboradi biz o'zbekchilik deb. E'tibor berasizlar. Yuqori qismi ham juda ham baland. Hozir narxini bilamiz. Endi buni hammaga narxi qiziq bo'lsa kerak. Mashinaning orqadan ko'rinishi mana. Sens e'tibor berasizlar. Sensorli datchiklari hamda bu yerda mana o'zini zavoddan jihozlanib chiqqan kamerachasi ham bor ekan. Kamerasi. Hop, orqada kichkinagina mana yuk qo'yish uchun ancha-muncha joyi ham bor. E'tibor berasizlar. Aka buni qo'shimcha jihozlari bor. Bunu anaqa deyapsiz, nima deydi? Zavodskoy deysiz, nima dediz? 12.5 ming. Bo'lma, bo'lma. Atamov bo'lma. Buni aka narxi necha pul deymiz endi? 12.500 aka. 12.500. Hozir kelishtirib beramiz. Bu zavoddami, anaqa salondami yo anaqami o'zingizlar bemalol aka. Birinchi qo'lsizlar. Ko'pchilik o'ylashi mumkin-da, qimmat ekan hali. Lekin avvalo firma, avvalo brendda, keyin firmaning narsa. Firmaning narsa, ariyman. Hali nimani ham inib yurishdi-yu, changanda. Qaysi modellar? Changan, BMW. Ko'rgan bo'lsangiz kichkina mashina. Xo'p, 12.500 sizlarda bu. Sodalashlarmi yoki magazin narximi bu? O'zbekchilik ozmoz tushib beriladigan joyi bor. Mana shu mashinalar ma'qul kelsa qaysi nomerga telefon qilishadi? Tosantorli 847 00 847 47 00. Tanishlarga Damas olmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Kiragan ajoyib ekan. Hozir Damaslar qator metanda o'chirib turibdi. Buni uydan quvvatlab turib, kirani qilaverasizlar. Tez qo'yib qo'yinglar, ertaga tayyor mashina.